To'rtta bolang bo'lsa, nimalar bo'ladi? Bittasini eplaguninggacha ikkinchisi hamma yoni dabdala qiladi. Ana ukam tukdi, ukam uring. Uy endi hech qachon toza bo'lmaydi. Keyin o'yinchoqlarni yig'ishtirlaring. Sening sochini yulma. Tushqi bo'ldingmi? Artib qo'yingmi? Man mumiyaman. Qo'shnilaringiz kamida ikki mahal chiqib, bolalaringizni sho'xligidan shikoyat qilishadi. Bularni deb hech qatga chiqa olmaysan ham. O'rtoqman, hisoblab chiqdim. Sani nikoh to'yingga ham, bolangni beshik to'yiga ham, ikkinchi bolangni sunnat to'yiga ham borolmas ekanman man bilan dastidan. Kamiga bir-biridan rang oladi bular. Bittasini qonni og'risa, hammasiniki og'riydi. Bittasi yig'lasa, hammasi yig'laydi. Bittasi uyg'onsa, hammasi uyg'onadi. O'g'il bolasini ko'chaga chiqarib yuborolmay o'lasan. Faqat telefonda o'tiradi bu. Bor, ko'chaga chiq, o'rtoq top, o'zingga aylan, zagar. Qiz bolasi ko'chadan kelmaydi. 10 ta kuchuk yalasa to'yadi. Bora bora uyda sog' narsani o'zi qolmaydi. Chaynalgan pult, buzilgan televizor, o'yib tashalgan dovonlar. Qizing bo'lsa, kosmetikalaringni bekitib yurmasang bo'lmaydi. Voy, mol, shuncha тональный rasvosini chiqaribsan. Chiroyli bo'lib qolmanmi? Adangga o'xshab qolibsan. Biror joyga borishga ham qo'rqasan. Ayniqsa mehmonga borganda dasturxonni shipirib tashlashadi. Kamiga bular taqinchoqlaringni ham taqib yuradi. Просто yursa mayli, yo'qotib ham keladi. Tillalarimni ko'rdilaringmi? Yo'q. Yo'q. Bitta tillamni qoldirmadilar. Odam ekansan. Bo'ldi, yig'lama, bitta tillaga shuncha vahimami? Kamiga bularni aylantirishga ham olib chiqish kerak. Qo'shni, bitta bolangiz qani? To'rtta ediyu. Azat, uchtasi bor, hech narsa qilmaydi. Ko'pligidan bittasi yo'qolsa, hech nima o'zgarmagandek ham bo'ladi.